Infarkt qanday kasallik va unga nimalar sabab bo'ladi? Infarkt miokarda это ишемическая болезнь сердца. Miokard infarkti yurak ishemik kasalligi hisoblanadi. Bu xastalik qon ta'minoti buzilgan mexanizmlar majmuasi tufayli rivojlanadi. Yurakda qon ta'minoti buzilishi natijasida yurak mushaklariga kislorod yetishmaydi va buning oqibatida yurak funksiyasi ishdan chiqadi. Ishemik yurak xastaligiga olib keladigan bir nechta faktorlar bor. Birinchisi bu nasliy omil. Ikkinchisi ortiqcha vazn, kam harakat turmush tarzi va zararli odatlar. Bular chekish, alkogol mahsulotlarini iste'mol qilish, mehnat va dam olish rejimiga amal qilmaslikdir. Bemorlarimiz, yana ham aniqroq aytadigan bo'lsam, bizning aholimiz bu faktorlarga deyarli ahamiyat berishmaydi. Vaholanki, kasallikning paydo bo'lishida bular juda katta rol o'ynaydi. Siz hozir bir necha omil va sabablarni sanab o'tdingiz, lekin bularning ichidagi sabablarga chindan ham biz e'tibor bermaymiz. Aksincha bo'ladi. Ko'proq harakat qilib qo'ysam, jismoniy qandaydir kuch ishlatsam, qandaydir stress holatiga tushsam, menda shu kasallik kelib chiqadi deb o'ylaymiz. Shu sabablar ham bo'lishi mumkinmi? Masalan, uchun qandaydir uzoq masofaga yugurish bo'lishi mumkin tayyorlanmagan organizmda yoki yana qandaydir harakatlar infarktga olib kelishi mumkinmi? Bilasizmi, chiniqmagan organizm tushunchasi bor. Ya'ni odam bir umr kam harakat, osuda turmush tarzida yashab, to'satdan uning hayotida katta jismoniy yuklama paydo bo'lsa, albatta, bu yurak kasalligining rivojlanishiga sabab bo'lishi mumkin. Ammo men aniq aytishim mumkin, amaliyot ham shuni ko'rsatadi, tinch holatda yurak hech qachon og'rimaydi. Ya'ni yuklamasiz sharoitda yurak juda kam og'riydi. Asosan yurak jismoniy yuklamadan so'ng yoki jismoniy mashqlar paytida og'riydi. Tabiiyki, chiniqmagan odam o'ziga birdan katta jismoniy yuklama bersa yoki kuchli stress ro'y bersa, bu infarktning kelib chiqishiga sabab bo'lishi mumkin. Ko'pgina sabablarni sanab o'tdingiz, lekin ularning ichida yuqori qon bosimi haqida eshitmadim. Bu ham sabab bo'lishi mumkinmi? Да, конечно. Ha, albatta. Arterial gipertenziyadan aziyat chekadigan odamlar yurak ishemik kasalliklari xavf guruhiga kiradilar. Yuqori qon bosimi nafaqat infarkt kasalligiga, birinchi navbatda insultga olib keladi. Chunki bosh miya qon tomirlari juda nozik bo'ladi. Qon bosimi oshganda birinchi navbatda miyani qon bilan ta'minlaydigan tomirlar yorilib ketishi mumkin. Buning natijasida insult yuzaga keladi. Tabiiyki, yuqori qon bosimi koronar tomirlarga ham ta'sir qiladi. Lekin odam arterial gipertenziyadan aziyat chekyaptimi yoki qon bosimi yurak og'rig'ining asorati oqibatida ko'tarilyaptimi, buni ajratib olish kerak. Agar odamning yuragi og'risa, unda ham qon bosimi ko'tariladi. Bu tanamizning jarayonga javobi. Bemor bilishi kerak, arterial qon bosimi uning asosiy kasalligimi yoki boshqa bir kasallikning asoratimi yoki qandaydir xuruj natijasida qon bosimi ko'tarilyaptimi. Tabiiyki, bunga aniqlik kiritish uchun ular shifokor kardiologga murojaat qilishlari kerak. Qandaydir shikoyatlar paydo bo'lishi bilan darhol shifokorga murojaat qilib, tavsiyalar olishlari kerak. Как себя чувствуете? Нормально?